bismillahi rohmanir rohiym bugungi darsimiz amrul g'oibi lomlik amr deyiladi ya'ni 3 shaxsga buyruq bu G'oibi bilamiz a 3 shaxs muxotob 2 shaxs masalan mutakallim 1 shaxs men degani muxotob 2 shaxs sen g'oib 3 shaxs u degani Tushunali? Xo'p. xullas bu yerda 3 shaxsga buyruq beramiz buni amr-g'oib deyiladi arab tilida b u yozsin mana birlikda muzoriy fe'lini oldiga kasrali lom olib kelamiz shunda mana shu kasrali lom muzoriy fe'lini oxirini sukun qilib qo'yadi birinchidan mana bunday holatlarda nunlarini tushirib yuboradi mana mana nunlari tushib ketib qolgan lekin muannasni ko'pligi o'z o'rnida qoladi tushunarlia faqat bu amri g'oyib oltita g'oyibga mana bir ikki uch to'rt besh olti va ikkita mutakallimga bo'ladi tushunarli ana endi muxotobga ikkinchi shaxsga buyruq u lomsiz amir bo'ladi mana uni o'tamiz hop ha, hozir lomlik amir degani amru g'oyib arab tilida liyaktub u yozsin xuddi u kirsin o'rtog'im kirsa bo'ladimi desa yo'q ruxsat bermaysizda keyin ozginadan keyin aytor aytaver u kirsin deb de masam yozsin mana liyaktub u yozsin liyatuba u ikkisi yozsin liyaktubu ular yozsinlar ko'p o'g'il bolalar o'g'il bolalar li litaktubi u yozsin bir qiz bola ayol kishi mana muannas muzakkar g'oyib uchinchi shaxs li taktuba u ikkisi yozsin liyaub ular yozsinlar mana mufratda mana birlik degani mufrat mufratdagi harfning oxiri sukunli bo'lar <laughs> ekan tasniyada ikkilikda esa nunlari tushib ketib qolar kan jamam ko'plikda ham nun tushib ketib qolarekan lekin ko'plikni muannasida o'z o'rnida qolar ekan buni tushirib yuborsak mana bu bilan bir xil bo'lib qoladi tushunmay qolamiz keyin hop li aktub li bo'ladi li aktub men yozay li aktub biz yozaylik birinchi shaxs o'ziga o'zi buyruq beradiku ana endi lomsiz amr buni amrul hozir amrul hozir degani yoningizdagi turgan odamga buyruq berasizda fil amrin deyiladi buni lomsiz amir arab tilida amru hozir deyiladi eslab qolamiz arab tilida amru hozir ya'ni yoningizdagi turgan odamga hozir bo'lib turgan odamga buyruq berasiz mana uktubi sen yoz bir o'g'il bola uktubi bo'lsa ya'ni b dan keyin i qilib ye qo'ysak sen yoz bir qiz bola bo'lib qoladi uktuba siz ikkingiz yozingiz bir xil mana bu bilan uktuba siz ikkingiz yozingiz qiz bola o'g'il bola farqi yo'q bir xil ekan uktubu sizlar yozingiz ko'p o'g'il bolalar uktubini sizlar yozinglar ko'p qiz bolalar mana bu qolib bo'lsin tushunarli bizga qolgan fe'llarda masalan uduxul sen kir bir o'g'il bola uduxuli sen kir bir qiz bola uduhula uduhulla uduhulu uduxula qilib yasayveramiz hop نهي فعل بو كينغ درس وتامس إن شاء الله والله أعلم بالصواب